Rossiyada bir Setin degan, Gennadiy Aleksandrovich degan bir olim o'tganda, mana shu olim urushda qatnashgan, ikkinchi jahon urushida 9 marta yarador bo'lgan. 9-marta yarador bo'lganida o'q 12 barmog'i ichida qolganda, ichakda qolgan va ilma teshik bo'lib ketgan tana. Uni ko'tarib gospitalga olib kelishadi. Shifokorlar qaraydida, "E, bu odam bo'lmaydi, buni tuzatish qiyin", deydi. Palataga ham olib kirmay, ko'chada qoldiradi, lekin bu o'lmaydi. Bu bir hushimga kelaman, bir hushimdan ketaman deydida. Shunda bir hushiga kelganda shifokorlarni gapini eshitadi: "Bu baribir o'ladi, ertalab qo'yaveringlar, qaramanglar", degan gapni eshitadi. Chunki kasal ko'pda, yarador ko'pda. Keyin bu o'zicha o'yladi: "Menda, demak, shifokorlardan menga najot yo'q ekan, men o'zim uchun kurashishim kerak", dedi va butun fikrini o'sha kasallikni, og'riqlar, juda kuchli og'riq bo'ladi, og'riqlarni qoldirib, tuzalishim kerak degan g'oya paydo bo'ladi ichida va mana shuni ishga soladi: "Men tuzalishim kerak, men kuchliman, men sog'lomman, men yengaman shu kasalni", qat'iyat bilan shunday kurashadi va o'lmaydi. Ertalab qarasa, bu soppa sog', nafas olyapti. Keyin shifokorlar o'lmabdi deb olib kirib, ichidagi o'qni olib tashlaydi, lekin birinchi guruh nogironi deb qog'oz berib, uni haligi og'riq qoldiruvchi dorilar beradi, bir 150tacha. Endi bu 3 oyga yetadimi, yo'qmi, baribir o'ladi bu degan yuksatib yuboradi. Lekin bu odam o'lmaydi. Demak, umid men o'zimda ekan, men harakat qilsamgina sog' qolaman va mana shu g'oyani rivojlantirib, o'zini fikr kuchini salomatlikka qaratadi. Va bilasizmi nima? Mana shu odam 95 yoshgacha yashaydi, dunyoda eng katta olimlardan biriga aylanadi, to'rt marta fan doktori bo'ladi. Tibbiyot, falsafa, psixologiya, filologiya bo'yicha fan doktorligini yoqlaydi, Jahon fanlar akademiyasini akademigi bo'ladi. 20dan oshiq kitob yozib, mana shu inson o'zini psixologiyasini, ruhiyatini ishga solib, o'zini sog'lomlashtirish bo'yicha katta maktab yaratadi. Demak, inson xohlasa har qanday kasallikni o'zi ruhiyati bilan davolashi mumkin, har qanday og'riqni narkozsiz qoldirishi mumkin. Bizni ruhiyatimiz, Olloh bergan bizga ruhiyatimiz shunchalik kuchli quvvatga ega ekanda.